Bugun koris qaynonam achchiqqina qalampirlarni соевый sousda marinovka qilishni o'rgatadilar. Biz 600 gramm qalampir ishlatyapmiz. Ko'ttini kesib chiqib, ozgina suvga solib qo'yib va uksusdan ozgina solib 15 minutga olib qo'yamiz. Ungacha esa sousimizni tayyorlab olamiz. 600 gramm qalampirga 1,5 stakan shakar bilan 2,5 stakan соевый sousni qo'yib aralashtirib olamiz. Agar sizda 1 kilo qalampir bo'ladigan bo'lsa, 5 ta stakan соевый sous qo'yishinglar mumkin. Va yana yarim stakan suvni ham ozgina quyib olamiz. Yaxshilab aralashtirib, gazda bir marta qaynatib olamiz. Ungacha 15 minutdan keyin qalampirlarimizni yaxshilab yuvib olib, shunaqa vilkada qalampirlarni ozginadan teshib chiqamiz. Kattaroq qalampirni ikki marta, kichkinasini bir martadan teshsanglar bo'ladi. Birpasda соевый sousimiz qaynab chiqdi. Endi shunaqa qaynagan holatida qalampirlarimizni ustiga quyib olamiz. Eslab qolinglar, обязательно shunaqa qaynagan holatida quyish kerak ekan. Va endi ichiga shunaqa ikkita krujkada olmali uksuslarimizni ham solib olamiz. Yaxshilab aralashtirib, ustiga og'ir idishni solib bekitib qo'yasizlar. Va xona haroratida 4 kunga shunaqa qilib olib qo'yasizlar. Yoqimli ishtaha!